assalomu alaykum aziz muxlis qamorga tikilgan oyog'i sindirilgan bolasi tushirilgan erining zo'ravonligiga uchragan o'zbek shou biznesidagi ayollar milena matmusayeva o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist milena matmusayeva ko'rsatuvga bergan intervyusida turmush o'rtog'ining ruxsatsiz ko'chaga chiqmagani haqida gapirgan xonandaning eriga uning davlat tadbirlarida ishtiroki yoqmagan shunday tadbirlarga milenani chaqirib eriga qo'ng'iroq qilishganda u bora olmasligini aytgan bu gapni xonanda ajrashgandan so'ng eshitgan turmush o'rtog'im aytgan ishni qilar edim hatto san'atdan ketasan desa ham rozi bo'lgandim uydan chiqishimga ruxsat bermagunga qadar ostona hatlab ko'chaga chiqmas edim davlat tadbirlarida ishtirok etishim u insonga unchalik yoqmas edi birdan davlat tadbirlariga ham chaqirmay qo'ydi keyinchalik bilsam birga yashagan paytimizda <imitation> turmush o'rtog'imga qo'ng'iroq qilishsa milena kasal borolmaydi yurolmaydi degan gaplarni aytgan <imitation> ekan ammo men homilador ahvolimda to'ylarga borar edim deydi u Milena matmusayeva farzandli bo'lgandan keyin ham oilada vaziyat o'zgarmagan o'sha uyda qolsa hayoti fojiali tugashidan qo'rqib operachi ota uyiga qaytgan uning 4 yoshli -like qizi haligacha otasi kimligini bilmaydi zamira beshimova aktrisa zamira beshimova birinchi eri bilan oila qurishni istamagan va rad javobini bergan biroq taqdir sabab ular oila qurgan zamira beshinovaning eri uni to'ydan so'ng umuman ko'chaga chiqarmagan onasi bilan gaplashishni istamagan aktrisa onasining tug'ilgan kuniga borganida undan jahli chiqib urgan va oyog'ini sindirgan aslida birinchi turmush o'rtog'im bilan oila qurishni istamaganman biz bir birimizga mos emasmiz deb rad javobini bergan edim ammo taqdir ekan baribir o'sha inson bilan oila qurdim u insonni tushunib bo'lmasdi chunki to'ydan keyin meni umuman tashqariga chiqarmay qo'ydi hatto chiqindi tashlashga ham dom tagidagi do'konga chiqishimga ham ruxsat bermas edi onam bilan esa umuman gaplashishni istamas edi o'g'lim 6 oylik bo'lganida onamning tug'ilgan kuniga borganman o'shanda jahli chiqib urib oyog'imni sindirgan edi deydi aktrisa zamira beshimovaning eri faqatgina do'stlari uyiga kelsa bozorlik qilgan uning turmush o'rtog'i xotiniga bermagan pullarni uning aktrisarga bergan shuni bilgandan so'ng u dugonalaridan ham juda qattiq ranjigano'nas borligini bilgach undan kaltak yegan nilufar saidova madaniyat xodimi bastakor sultonali rahmatov sobiq turmush o'rtog'i xonanda nilufar saidovani urgani haqida gapirib bergan edi u depressiyaga tushgan vaqtida xonanda bilan urushib qolgan ikkinchi turmushi bo'lgan nilufar saidovadan tug'ilgan qizlarini oxirgi marta ikki ming o'n ikkinchi yilda ko'rgan uning so'zlariga ko'ra xonanda bilan ajrashishning sababini ayta olmaydi biroq u nilufar saidovani ijodkor deb aytolmasligini ta'kidlaydi yulduz abdullayeva yulduz abdullayevaning eri juda rashchi bo'lgan u xonandaga qo'lidan mikrofon ushlagan paytda doim uzugi ko'rinib turishini tayinlagan yulduz abdullayeva to'y xizmatlaridan biriga borganida uzugi esidan chiqib qolgan shu sababli eri uni kaltaklagan o'sha vaqtda xonanda homilador bo'lgan va kaltak yegani tufayli homilasi tushib ketgan xonanda eri bilan yetti sakkiz yil birga yashagach ajrashish uchun ariza yozgan ungacha turmush o'rtog'iga bu mavzuda umuman og'iz ochmagan qizini ikki yarim yoshgacha onasi katta qilib bergan karantindan oldin uni uzatgan lola yo'ldosheva lola yo'ldosheva sobiq turmush o'rtog'i bilan tanishganida o'n sakkiz yoshda bo'lgan oradan ikki yil o'tib ularning to'yi bo'lgan to'ydan oldin xonandaning otasi yigitdan qizi o'qishni karyerasini davom ettirish va'dasini olgan ular kelishib olgandan so'ng non sindirilgan biz sobiq turmush o'rtog'im bilan tanishganimizda o'n sakkiz yoshda edim u meni turmushga chiqishga ko'ndirish uchun bir yil mehnat qildi bizning to'yimizga tish tirnoq bilan qarshi bo'lgan ota onamni ko'ndirish uchun esa yana bir yil sarfladi u hammamizni ko'ndirish uchun barcha mahoratini ishga soldi shu tarzda oradan ikki yil o'tib biz unga taslim bo'ldik otam sobiq turmush o'rtog'imni to'ydan keyin o'qishimni davom ettirishimda hamda o'tgan yillar mobaynida erishgan karyeramni davom ettirishni va'dasini olgan erkaklar qo'l tashlashdi non sindirildi to'yimiz bo'ldi deb yozadi xonanda aktrisa to'ydan so'ng besh yil davomida faqat uy ishlari bilan mashg'ul bo'lgan lola o'qishini ham davom ettira olmagan shu sababli uning o'qishini yuridik universitetning sirtqi bo'limiga ko'chirishgan karyerasini davom ettirishga ham ruxsat bermagan ota onamnikiga bir haftada bir marta bir necha soatga borar edim yotib qolishga hech qachon ruxsat berishmasdi shunday qilib oradan yillar o'tdi ikki farzandli bo'ldim har kuni ertalab soat oltida turar edim yarim kechasi uxlashga yotar edim boshqalarni manfaatlari uchun yashar edim chunki o'zimda hech qanday manfaat yo'q edi hayotimdagi asosiy maqsad oila a'zolarimga xizmat qilish ularga yaxshi ko'rinish edi har kecha uxlashdan oldin o'zimni sahnada his qilar edim ko'zlarim yonib tabassum qilayotganini tasavvur qilar edim faqat tushimda o'zimni baxtli va erkin his etardim kunlardan bir kun men qirq kunlik o'g'limni va ikki yoshli qizimni olib u yurdan ketdim va u yerga boshqa hech qachon qaytmadim degan edi lola yo'ldosheva nargiza abdullayeva aktrisa nargiza abdullayeva sobiq turmush o'rtog'i charpalak serialidagi roli sabab yoqtirib qolgan va unga sovchi jo'natgan biroq aktrisaning oilasi rad javobini bergan ular javobini olgandan keyin ham kelishda davom etgan taqdir sabab ularning to'yi bir oy ichida bo'lib ketgan sobiq turmush o'rtog'im meni ko'rib yoqtirib qolgan keyin kattalar otamning ishxonasiga borib og'iz solgan otam ham rad javobini bergan ammo ular sovchi bo'lib kelavergan ammo taqdir ekan bir oyda to'yimiz bo'lib ketdi keyin bilsam u inson aktrisa bo'lganim uchun men bilan oila qurgan ekan yashirmayman hol oilaning farzandiman ular esa to'ydan avval oilamizni boshqacha tasavvur qilgan to'ydan keyin aktrisaga nisbatan har xil gaplar bo'lgan nargiza abdullayeva kamsitshlardan so'ng oila bilan kelajagini tasavvur qila olmagach chunki aktrisaga eri qo'l ko'targan va bo'g'ib tan jarohati yetkazgan ba'zida uni yashatish uchun uydan mashinagacha sudrab chiqqan kunlari ham bo'lgan ra'no yarasheva o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ra'no yarasheva birinchi turmush o'rtog'i bilan ko'p janjallashgan sobiq eri janjallardan birida agar oilam bilan asossiz janjallashsam zarracha ko'nglini og'ritsam bolamning o'ligining ustida turay deb qasam ichgan shundan so'ng aktrisaning to'rt yoshli qizi vafot etgan zarnigor g'aniyeva zarnigor g'aniyevaning onasi vafot etgandan so'ng o'gay otasi uni erta turmushga bergan shu sababli u kelinlik davrida qiynalgan boshida turmush o'rtog'i bilan munosabati yaxshi bo'lgan aktrisa uni o'zgarib qolayotgan haqida kimgadir gapirsa unga ishonmagan zarnigor g'aniyevaning sobiq eri qimorboz bo'lgan bir gal u xotini va farzandini qimorda yutkazib qo'ygan bu gapni unga aytgan va ish, iş, ichki ishlar xodimlarini chaqirgan shundan keyin aktrisa otasining uyiga qaytib kelgan onam erta vafot etgandan so'ng o'gay otam erta turmushga bergan keyinchalik davrim juda qiyin o'tgan chunki erta uyg'onishni hatto qaynonamga qanday qilib choy uzatishni ham bilmas edim ammo qiyinchiliklarim faqat bu emas edi turmush o'rtog'im bilan ham munosabatlarimiz u qadar yaxshi emas edi uning xatti harakatlari o'zgarayotganini yaqinlariga aytsam gapimga ishonmas edi eringdan arazlab qayerga ham ketar eding boradigan joying yo'q deb kulishardi aslida ham vaziyatim ham shunday edi eng alam qilgani er xotin tortishib qolsa qaynonam aralashib sen ham onangga o'xshab birovga ikkinchi xotin bo'lmoqchimisan ming qilsa ham onangga da der edi onam yomon ayol emasligini faqat taqdir sabab ikki marta oila qurganini aytolmas edim ammo oilam buzilishiga bular sabab bo'lmaydi biz turmush o'rtog'im bilan ijara uyda yashar edik o'g'lim hali chaqaloq edi uyimizga tez tez turmush o'rtog'imni do'stlari kelib xona eshigini yopib nimalardir qilishar edi keyin bilsam ular qimor o'ynashar ekan uyning birida turmush o'rtog'im meni va farzandimni qimorda yutkazib qo'ydi buni ijara uy egasi kelib aytganida shokka tushgan edim uydagilaringni chaqir dedi ortimdan keladigan odam yo'q deganimda keyin uy egasi ichki ishlar xodimlarini chaqirgan shundan keyin bolamni olib o'gay otamning uyiga qaytganman deydi zarnigor g'aniyeva zuhra soliyeva zuhra soliyevaning eri uning pulini sovurgan shuningdek u aktrisaning dilini ham og'ritgan u bir farzandli bo'lsa bosiladi deb o'ylagan va chidab yashagan har oyning erining mashina ijarasi uchun to'rt yuz dollar to'lagan bir gal turmush o'rtog'iga farzandli bo'lishni xohlayotgani haqida gapirgan bachadoniga tepgan to'ylarga chaqiraman chiqaman lekin toshkentdan kvartira sotib oladigan darajada pul topmayman bu birinchidan ikkinchidan erga tegdim erga tegib uy joy qilaman desam u er shunaqa tushdiki bor yo'g'imni sovurdi erim ham pulimni sovurdi ham dilimni og'ritdi men nega chidar edim bitta bola bo'lsa bo'lsa bo'lsin deb o'zgaradi derdim bizda shunaqa gap borki bitta bola bo'lsa erim bosiladi deganlarga aytmoqchi bo'lgan gapim bosilmaydi bo'lmagani boshidan bilinadi gaiga tushgan jarimasini ham men to'lar edim kiyim kechak olib berar edim mashinani bo'lib to'lashga olganman har oy to'rt yuz dollar to'lar edim o'sha pullarni hisoblasam erimni ketidan ikkita uyni pulini ketdi nafaqat erim balki qaynonam ham ikki yuzlamachilik qildi menga yaxshi gapirib telefonda o'g'liga ur derdi bir marta qachon bola qilamiz bola xohlayapman deganimda mana senga bola deb bachadonimga tepdi degan zuhra soliyeva